Jizzax viloyatida kuchli yomg'irdan keyin kuzatilgan suv toshqini Zomin tumanida opa-ukalarni oqizib ketdi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xabar qilgan. Xabarga ko'ra, Zomin tumani Shirin qishloq fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi 2006-2011-yilda tug'ilgan opa-uka soydan sel kelish natijasida oqib ketgan. Opa-ukaning oziq-ovqat do'koniga xarid uchun chiqqani aytilmoqda. Ular qishloq hududidan oqib o'tuvchi soydan o'tayotgan vaqtda sel kelib oqizib ketgan. Opaning jasadi soy bo'yidan topilgan. Ukaning jasadi esa hushsiz holda tuman tibbiyot birlashmasiga keltirilgan. Biroq ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan kasalxonada vafot etgan. Avval Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanida sel kelishi oqibatida o'nlab qoramolning suvga oqib halok bo'lgan haqida xabar berilgan edi.